Kim ko'ribdir ey ko'ngilli ahli jahondan yaxshilik, kimki ondan yaxshi yo'q, ko'z tutma ondan yaxshilik. Gard zamonning nafi qilsam ayb qilding ey rafiq, ko'rmadim hargiz netayin bu zamondan yaxshilik. Yod etmas emish kishini g'urbatda kishi, shod etmas emish ko'ngilni mehnatda kishi, ko'nglim bu g'ariblikda shod olmadi oh, g'urbatda sevinmas emish albatta kishi. Tuz oh Zahiriddin Muhammad Bobur, yuz oh Zahiriddin Muhammad Bobur, sarishtayi ayishdin ko'ngilni sinxor, uz oh Zahiriddin Muhammad Bobur. Ko'pdin beri kim yoru diyorim yo'qdir, bir lahzayu bir nafas qarorim yo'qdir. Keldim bu sori o'z ixtiyorim birla, lekin borurumda ixtiyorim yo'qdir. Bobur bila mir ittifoqi bo'lsa, yo'qdir g'am agar jahon nifoqi bo'lsa, budur tilagimki shoh dargohida men banda uchun hamisha boqiy bo'lsa. Ey yerda bo'lsang, ey gul andadir chinjoni Boburning, g'aribinga tarahhum aylagil kim andijoniydir. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusdir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusdir. Yaxshi kishi ko'rmagay yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusdir.